Biz Uyg'urlarning suyuq va quyuq taomida doim iste'mol qiladigan o'sha mashhur erkatoy lozjon tayyorlashning eng oson usulini o'rganamiz. Lozi unidan 100 gram xohishga ko'ra achchiq yoki achchiqmasini olsak bo'ladi. 70 gram chesnok maydalangan, 70 gram sedana, xohishga ko'ra ozgina tuz va 200 gram yog'. Ishni birinchi bo'lib qozonga yog'ni solib qizdirib qo'yishdan boshlaymiz. Lozi unimizga tuz va sedanani solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizigan yog'ga chesnokni solib, chesnokni mazasini yog'ga chiqarib, issiq holatda lozi unimizga qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Lozjonimiz ozgina quyuq holatga kirgunicha aralashtirib olamiz. Shunaqa qilib tayyor bo'lgan lozjonimizni sovigandan keyin xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. 1-2 oy bemalol turib beradi. Xohishga ko'ra taomlar bilan iste'mol qilsanglar bo'ladi.